Varyak Burgutke, 3 daqiqalik shaylik. İki oylab shunday qolib ketamiz. Hech kim so'ramaydi. Bilasam, bu haqda gapirganimda yengil tortaman. Hech qisi yo'q. Yaqinda bir ketib borgan ayol bilan tanishdim. Ajoyib. Yoga bo'yicha murabbiy. Kelishgan. Lekin aqldan ozganga o'xshaydi. Sevib qoldingmi? Yo'q. Yaqinda tanishdik-ku. Bir necha marta uchrashdik xolos. Kutyaptimi? Qayoqdan bilay? Menga oddiy ayol kerak. Ishni tashlardim. Sharpa yaqinlashyapti, to'liq shaylik. Ha, ish beruvchilar. Axir romantikman-ku. Sen yollanmasan. Yo'q. Yosh nima gap? Davom eting, hammasi toza. Men bilan ketasanmi? Yo'q, qo'shni. Rahmat. Ha. Hayvon boqishing mumkin. Baliqlar nima? Olaman. Olaman. Xo'sh, endi nima bo'lyapti? Oldin bu yigitlarni qarorgohda ko'rmagandim. Granatometlar oddiysi. Raketa otadi. Chakki emas. Oh, mana yangi xo'jayinimiz. Sharpani birinchi marta ko'ryapman. Ko'p eshitganman. G'alati odam. Uchrashuvga doim o'zi keladi. 90-chi yillardan beri shunday jiddiy ishlar qiladi. Komandir, bas qil. Bolani otib tashlayman. Seni gudermasda yo'q qilishim kerak edi. Yosh deb rahmim kelganda. Bolani qo'yib yubor. Komandir, oxirgi marta taklif qilyapman. Pul hammaga yetadi. Gap pulda emas. Qisqasi bu haqda og'iz ochmayman. Zavoddan olib ketasan. Bir sutkada. Dada! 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 Yo'q! Dada! Dada! Nikita. Nima qilyapsan? Dar qaldi. Hamma joyini egallasin. Dushman hujum qilyapti. Egal. Kim o'quzdi? Yash aloqaga. Yash o'quzishyapti. Nimalar bo'lyapti? Yash. Nima bo'lyapti? Endi tamam. Nimalar bo'lyapti? Pulemyotchi 300 metr. Pulemyotchi yo'q qilindi. Ketdik. Ortimizdan ta'qib qilishyapti. 17-chi man. M4, M8 ga. Bu yerda snayperlarimiz bor, qabul. Buyruqni bajaring. Varyak, sovg'alarni qabul qil. Mana endi yetib keldik. Qochdik. Oy, xudoyim.
Ne ketka? Nega to'xtab qolding, a? Yana bir marta. Ha? Balakay. Oç, oça ver. Sağ mısın? Aldım urup, endi soru yapsam mı? Adam yoksa bir yürü, bol eğmezsen ki. Topilgen terbiye içine kırayım. Bu yerde yaşarım, yattı. Ne mi iş koydun? Bana tek işli cahaya yetkez ama. Toshbaqaga qarab turasanmi? Bu pullarni ol. Xotiningga ber. Sen nima, uzoqqa ketyapsanmi? Bilmadim. Menga qarang, bir yigit borida. Bayron deb atashgan. Nima edi u? Grafmi, nomi nima edi? Lord edi, Lord. Ha, Lord, Lord. O'zini daho deb hisoblardi. Lekin atrofdagilar uchun qizil ahmoq edi. Nega seni o'qitishga o'rgatishgan, a? Ha. Pushkin haqida o'qiganim aytaymi? Hmm? Senga nima kerak? Hoy, hoy. Eshityapsanmi? Senga savol berishdi. Xo'sh. Yo'qolib qoldingmi, ha? Oyjoningni izlayapsanmi? Tentakka o'xshaydi-ku bu. Bilmadim. Voy, voy. Qo'rqmayapsan yigitcha? Tanishib olganga o'xshaysiz. Bu kim? U kim? Askarlar bo'lsin deganman-ku. Ketdik gaplashamiz. Ketdik, ketdik. Yur. Ular professional emas, ular xavfli. Bundan tashvishlanyapsanmi? Nimani aytsan shuni qilishadi. Yana nima kerak? Askarlar kerak. Biror nima bo'lsa ular o'ladi. Sen bilasanmi, nega bu yerda qahva bemaza, daromad keltirmaydigan qimmat mahsulotdan foyda yo'qligini bilib qo'y. Chiqindini 10 barobar ortig'iga sotgan ma'qul. Qariya eslab qol. Sifat foyda keltirmaydi. Bu rejani men tuzdim. Kim kerakligini bilaman. Nimalar deyapsan o'zi? Bu meni rejam. Sen yo'nalish berding xolos. Men tashkillashtirdim. Odamlarni topdim, hisob-kitob qildim. Yigitlarga ishonaman. Sen esa yo'q. Bu bolalar-ku. Quloq sol.
Nima qo'rqyapsanmi? Sensiz amuddalaymiz. Yo borasan. Boraman. Yaxshi. Salom. U yoqda o'tiribmizmi? Bu kim? Rasmiylashtiradi. Yoqdim. Salom, bolalar. Salom. Oh, bunisi kim bo'ldi? Salom. Notarius. Qara, yirtqichga yoqib qoldi. Ketib o'rgan ekan. Bol, bol, bol. Unga bir qara. Xo'sh, hamma keldi. Men hal qildim, bu yaxshi. U sizga rahbarlik qiladi. Kim shumi? Buyruqlarim darhol so'zsiz bajariladi. Qo'roqchilarda qurol bo'lmaydimi? Yo'q, hal qildim. Hal qildim. Kecha ruxsat beruvchilar qoida buzarlik bartaraf qilinguncha qurollarni olib qo'yishdi. Ular 90-yillarda kerak bo'ladi. Zamon o'zgardi, hozir bunga ruxsat yo'q. Hech bo'lmasa bitta to'pponcha kerak. Yaxshilab eshit. Agar birontasini to'p poslasang, qamoqdan qutqaraman. Yana. Agar birontasini o'ldirsang, bunga puling yetmaydi. Yigitlar, muzokaralarda kuch ishlatamiz, lekin qonun doirasida. Vazifangiz qo'riqchilarni zararsizlantirish. Buyrug'imsiz qadam tashlamaysiz. Ovoz chiqarmay tezda ishlaymiz. Bu yerda men boshliqman. Nima? Qisqasi o'sha ishratxonaga kirdim. U yerda o'sha ablah o'tiribdi. O'zini ko'z-ko'z qilyapti. Kal boshmi? Yo'q. Zariya chinsdan kelgani. Kal bosh endi ko'rinish bermaydi. Salom. Salom, go'zal qiz. Qanday yordam kerak, azizim? Bugun Natalyaning o'rnigaman. Vay, Natashaga nima bo'ldi? Qon bosimi oshdi. Juda yaxshi bo'pti. Bugun bunday go'zal qizni ko'rmagan bo'lardik. Qon bosimi ortyapti. Marhamat. Nima qilyapsan? Ishlar joningga tegdimi, sichqon? Kimligimni bilasanmi o'zi, ha? Bu nima qilganing? Yaramassan. Kulishni bas qil. Nima? Kimni yaramas deding, ha? Barzangi. Hozir seni otib tashlayman. Dadang menga rahmat aytadi xolos, xo'pmi? Qani o'tir. Bo'ldi Petrovich, asabiylashma. Ba'zim avjiga chiqibdi-ku. Nima Petro? Yoshlikni esga oldim. Chekamiz, chekamiz, Vasiliy, chekamiz. Chekish zararli, yaxshisi quy. Yana Petya jang boshlayapti. Vasiliy Mikhailovich, kompaniya yirik aktsiyadorini vakili sifatida bu suyuq oyoqni haydab yuborishini talab qilaman. Kompaniyaning yirik aksiyadori sen otang, u jiddiy odam. Qisqasi o'tir, dadangni uyaltirma. Nega aksiyadorni xafa qilding? Aksiyador u emas, uning otasi. Bo'ldi, boraver. Yashavor Vasiliy, besh baho. Qo'ling boshingda qolsin. Sensiz yaxshi yashayotgandim. Olg'a. Qo'riqchilarning kiyimini oling. Nima? Buni sen o'ylab topdingmi? Buni kiyishni xohlamayman. Bilasanmi, ularni jin ursin. Qo'y, gapirma oshna. Bu yerda ayollar.
şu kiyimde baramız. Şimdi mi? Bu yerde tüketkenimizde asosiy darvozadan kirasiz. Yok, hammasini nazorat qilmoqchiman. Shunga siz bilan boraman. Bu odamlar bilan. Bu yoqqa kel. Ha. 90-yillarda shunday bo'lgan, to'g'rimi? Hozir bunday emas. Aynan shunday. Mana. Topib oldim. Sizga yo'qadi deb o'yladim. Oho, Sovuq Qurol jurnalini eski nashriku, uni qayerdan topding? Mana oldinlari Yeva mardlar jang qilardi. Hammasini tig'ni ishlatish mahorati hal qilardi. O'sha janob qo'l bizni aynitdi. Ishlab ko'rasanmi? Yo, rahmat. Biron gap bo'lsa arxivdaman. Hujjatlarni tekshiryapman. Qizaloq. Bunga qarang. Avval bu zavodda odamlarni o'ldiradigan raketalarni tayyorlashgan. Jim. Endi esa spirtli ichimlik quyishyapti. Jim. U ham odamlarni o'ldiradi. Yo'q yigitlar, bu menga yoqmayapti. U nima qilyapti o'zi, ha? Quloq soling. Hay hay askar, tinchlan. Yigitlar, unga bosim o'tkazmang. Yana ozgina vaqt kerak. U albatta gapiradi. O'sha endi ketdikmi? Ha! Chiqindi xona. Ne qara? Qayerga olib kelding? Oshna, bu biznes. Nima? Qurilish maydoni bo'ladi. Qo'riqchilari ko'pmi? 30-40 ta odam. Nimaga ko'p? Bizdan qo'rqishadimi? Ishchilardan qo'rqadi. Xonim, orta qolmang. O'g'irlamaslik uchun ishchilarni nazorat qilishadi. Bu yerda qo'riqchilar doim ko'p bo'lgan. Oldin dushmandan himoya qilgan, endi o'zlaridan. Oldinlari bu tunneldan raketani tashib ketishgan, endi esa bo'mbo'sh. Direktori bir qariya, taklifga rozi bo'lmadi. Shunda imkoniyatni boy berdi. Texnik men bilan boradi, qolganlar shu yerda. Signalni kutasiz. Xuddi shunda, janob. Albatta bajaramiz. Transport sexida yana kim yuribdi? Roma. Monitorga qara, qo'lingdagi matoh kamas. Telefon internet bo'ldi. Kamerani nima qilding? Minora qabul. Eski transport sexida kim? Aloqaga chiqing. Bo'ldi, tugatdim. Endi ular bir hafta oldingi yozuvlarni ko'rishadi. Aloqani uz. Aloqa yo'q, unga qo'ng'iroq qila olmayapman. Mayli, jinursan, kelib qolmasdan qo'y. Xo'sh, navbatni tugash uchun. Oldik. Sen qayoqdan kelding? Qo'lni ko'tarib juftakni rostlang. Baza, baza, bizda begona odam. Yaxshilikchi, ha? Jan. Ye, ye. Jim, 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 Jim. Bo'ldi, bo'ldi, tinchlan, bo'ldi, bo'ldi. Bo'l, ay. Voy. Bo. Aha. Hammasi sen xohlaganding. Tinch. Keyin tezda. Bog'la.
Sen kimsen? Tohta! Cim, cim, cim. Oğru yaptı, ne makli yapsan? Olga. Ama olgin kel yaptım. Bir yokka kel. Barzange bobla bur. Dop basla. Kana kana dop basla. Mana! Yigitler. Kana. Ur ur. Mana. Alla nata kunin bitti. Hazır korasan. Mana. Vay. Oh. Oldum diye ver, yaramaz. Makul mohçe. Kanı ur, uruna. Navbat qachon olmashadi? Qornim ochdi. Yana yarim soat bor. Oshxonaga bor, ovqat olib-ki. Hey yigitlar. Bu yerda nima qilyapsan? U yerga kelib ogohlantirmoqchiman. Sen kimsan? Hozir ko'rasan. Bol, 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 bol. Bu yerga ke, ke, ke. Hoppa. Yaxshi, yaxshi. Mene! Baskal. O taslim bo'ldi. Taslim bo'ldingmi? Shunaqa yo'qsaydi. Hammasini hal qildik. Menga qara, boshqa qo'riqchilar qayerda? Sexda. Sex kechqurun ishlaydimi? Nega qotib qolding? Jilmayamiz. Qavatlarni tekshiramiz. Salom. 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 Ketaver, men o'zi. Bu katta muzeyga o'xshaydi. Zavodmish. Bu kelboshlar kim bo'ldi? Rahbarning tansoqchilari. Bunday buqalarni sindirishga kelishmagandik. Tashvishlanma. Ular uchun mukofot bo'ladi. Ular bilan kelishaman. Qo'llar boshga. Xo'sh, buzoqchilar, ha? Thank you.
kattalashtirib olasanmi? Balki popkorn ham kerakdir. Yoqyaptimi? Qo'lga tushdingmi? Men uraman, men uray. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Unga tegma. Nima? Bo'ldi. Qani, qani? Tegmang, u meniki. Qani? Mana. Bolalar. Balki do'postlarmiz? Nima qo'riqchilar? Ha, bu yoqqa. Kimga aytdim, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Qani, bu yoqqa. Bo'l, bo'l, bo'l. Bu yoqqa ketadim. Oy. Abloh, bu yoqqa kel. Mana. Ha, qo'lga tushdingmi, ha? La'nati. Qani kel. Keyin uyga ketmadim, qoldim. Qanday ulguryapsan? Kelinglar, bu yoqqa, bo'l, bo'l, bo'l. Ha, yonimga, yonimga, bo'l, bo'l, bu yoqqa kel, yonimga kel. Bo'l, bo'l, qani, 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 qani. Qani, bo'l, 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 bo'l. Qani! Qani, kel, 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 kel. Yaqinlash. Mana. Oy. Qayoqqa? Bu yoqqa kel. Qayoqqa ketyapsan? Tinchlan. Tinchlan, abloh. Qoyil. Sen ham shu yerdamiding? Ha. Ha, qochib ketmoqchi bo'lding, ha? Qochmoqchimiding, ha? Quyon yurakmisan? Ha? Tinch. Qo'yvor. Qo'y var, yana var. Qariyalarni uryapsanmi? Oy. Oppa. Voy lanati, oshnamga nima qilding?
Bo'ldi, gladiator. Nima qilasan? Yaxshimisan shuni? Nima bo'lyapti? Nima? Qo'rg'as singan shekilli. Tinchlan yigitcha. Chuqur nafas ol. Bu nima? Yengil tortadi. Yomonmas, doktor. Juda yaxshi. Ketish kerak, vaqt. O'zsiz ketmaymiz. Kiyinish xonasiga yotqizing. Tsexni ham yop. Ko'rishi bilan yugurib keldim. Butun zavod oralab. Ular hammani bog'lashdi. O'tir. Bugun zavodda aksiyadorlar yig'ilishi. Ular shunga kelishdi. Zavoddan olib qo'yishmoqchi. Rahbariyatdan hech kim qo'ng'iroq qilmadi. Aytdim-ku, biznikilarni urishyapti deb. Jarohatlanganlar bormi? Jiddiy yaralandimi deyapman. O'ldirildimi? Bilmayman. Mayib bo'ldimi? Yo'q, ular hammani bog'lashyapti. Xo'p, aralashma. Kimga ishlashni senga nima farqi bor? Bo'ldi, bor. Uyinga. Ertalab ishga chiqasan. Odamlar urishyapti-ku. Echa, uni qama. Bu nima deganingiz? Nima qildim o'zi? O'rningdan tur. Nima qilyapsiz? Qani ketik, ketdik. Damini ol. Menga qara oshna. Sen yaxshisi chegaradan chiqma. Bu yerda men boshlayman. Ana, nima bo'ldi? Yetib keldik. Muhandislik bo'lmasa, zaxira generatorini yoqish kerak. Hoy vakil, sen qayoqqa? Generatorni yoqsak bo'ladimi? Yoqyapmiz. Bugun chiroq o'chdi. Kecha qo'riqchilardan qurol tortib olishdi. Siz u yerda qat'iy tartib intizomni ta'minlayapsizmi? Vasil Mikhailovich. Buni otamga albatta aytaman. Doim hammasi joyida bo'lgan. Kechadan boshlandi bular. Vasil Mikhailovich, daftarda yozuvlar yo'q. Xodimlarda qurollar almashgan. Bo'ldi, bo'ldi. Ertaga hal qilamiz. Olg'a. Ketdik. Bu nima bo'ldi? Uzilish. Xavfsizlik tizimi qayta ishga tushishi mumkin. Mumkin degani nimasi? Bu kameralar hozir ishlayapti degani. Stanislav Valerievich. Bunga bir qarang. Bu nima? Qabul, hamma postlarga. Bizga hujum qilishdi, ular zinada. Roma ortimdan. Eshik. Bir daqiqa. Aylanyapti. Bu yog'i sizga. Ular xavfsizlik tizimini buzgan. Bu o'sha kompyuterlaringiz, aytgandim. Aloqa yo'q. Bo'ldi, hal qilish kerak. Hal qilamiz? Nimani hal qilamiz? Ha, nimani? Bu yerdan chiqa olmaymiz. Ishlar chatoq. Tamom. Bo'ldi, yig'lama. Ha, ha. Bu kim? Qanaqa odamlar? Sportchilarga o'xshaydi. 20-30 kishi. Ko'proq bo'lishi ham mumkin. Kelisha olarmiz. Ular bilanmi? Pecha, qurollar az qotardi. Ularda qurol yo'q. Mushlash kerakka o'xshaydi. Mushlashamiz? Ular bilan urushmoqchimisiz? Aqldan ozdingizmi? Ular aytganini qilsak, tirik qolamiz. Gurzim bo'lgandami? Janoblar, menda bir yaxshiroq taklif bor. O'sh qon chiqaramizmi?
Xo'sh, azizlar, endi meni navbatim. Keling, ular bilan gaplashay. Hozir hal qilamiz. Janob aktyorlar, xabaringiz yo'qdir, lekin korxonangizni munosib qiymatda sotib olmoqchiman. Tentak, seni chelakda cho'ktiraman. Menga baribir, maqsadimga erishaman. Taslim bo'ling. Ruslar, taslim bo'lmaydi. To'xta. Bo'l, bo'l. Qani, kel. Yoqqa kel. Yoqqa kel. Yirtqich uni olib kel. Bo'l oldinga. Qani bo'l, bo'l. Bo'l, bo'l, bo'l. Kel. Qani. Ana urana. Barika. Barika. Mana, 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 mana. Yaxshi. Mana, mana. Yo'q. Qana, ha, ha. Kana, kel, kel, kel! Ana ur. Lyoha. Bol. Qani, ha. Qani. Qani bu. Ha. Hozir. Mana. Ha. Qo'ysang-chi. Osh. Qo'lga tushdingmi? La'nati. Dorsi dahshat ekan. Qani, qani, yur, yur. Qani? Ha, tezda. Yetib keldingmi? Bu meni qilichim. Seniki. Ol. Bo'sh nima, ha? Endi bunga nima deysan, ha? Nima tepaymi, ha? Tepaymi? Hali bunga javob berasanlar, o'g'rilar. Toming ketibdi. Qoidalarni buzyapsan. Kimga bolta ko'targaningni bilasanmi o'zi? Seni qoidalaring bir pulga qimmat. Endi sen biznikisan. To'xtang, to'xtang. Nima qilyapsiz? Axir bu aksiyadorlar muzokara olib boryapmiz. Kuch yordamida.
Pavel Andreyich, siz muzokara xonasiga o'ting. Juda yaxshi ishladingiz. Biz buni uddaladik. Hamma o'zini ko'rsatdi. Ta'sirlandim. Endi hujjat ishlari qoldi xolos. Bu esa mening ishim. Direktor qayerda? Agar direktorning imzosi bo'lmasa, kelishuv noqonuniy bo'ladi. Noqonuniy? Noqonuniymiş. Rostami? Yo'q. Rostdan. Oh. Uni keltir. İki daqiqa. Hey, haliga. Nomi nima? O'rganib qolasan. Mumkinmi? Xo'sh, ulushlarni qayta rasmiylashtiramiz. Tenayni olovda kuydiraman hali. Dudlayman. Baliq dudlanadi, oqimga qarshi suzib boradi. Siz ham janoblar, oqim allaqachon o'zgarganini sezmayapsiz. 90-chi yillar tugab bo'ldi. Bu ajoyib yig'ma jild prokurorda katta qiziqish uyg'otadi. Tovlamachilik, o'rlik, yirik miqdorda talon-taroj, jinoiy guruhni inobatga olganda do'stlarim, 15 yilga kesilasiz, qat'iy tartibda. Shunga bugun oqimga tushadigan kuningiz. Janob aktsiyadorlar. Yerim asablah. Zülfünü borga o'xshaydi. Qoralim bor. Eshikdan kirganni otaman. Yot. Hamma qonga bo'yaladi. Omading chopmabdi-ku. Yaxshimisan? Yaralandingmi? Qurolni qayerdan oldi bu ablah? Tezda hal qiling. Shoqim ko'tarmay. Tushundingmi? O'rta polkovnik, yana o'sha qizil ishtoni 15-chi uydan qo'ng'iroq qildi. Shoshilinch deb aytdi. Otishma haqida ma'lumot berdi. Spirt zavodida ekan. Menimcha jiddiy bo'lsa kerak. Bu hamma kameralarmi qolganlari? Hozir chiqadi. Hech kim ko'rmayapti. Nega chiroqni yoqyapti? Ishlaydimi? Polkovnik, chiroqlarni o'chiraver. Hammasini kelishganmiz. Shovqin bo'lmaydi degansan. Shovqin chiqmayapti. Bosga xabar keldi. Ishonavering, bu Qizilishdan okrugiga ham qo'ng'iroq qiladi. Sergey Viktorovich, menga muammolar kerak emas. Shovqin chiqmayapti emish. Aleksandr Vitalievich, tashvishlanma. Hammasi nazorat ostida. Sasha, bizda hammasi yaxshi. Huquqiy doirada hammasi yaxshi demoqchimisan? Ha? Jenerson seni. Yordamchilarni ham olib ket. Tablah. Yetib keldi. Oldinroq o'ylash kerak edi. Vasiliy Mikhailovichga ayt, u bizga eshikni ochsin. Buni o'zingiz hal qiling. Men esa yetkazilgan xabarni tekshirishga mas'ulman. Hammasini tushunaman, ishing ko'paydi. Tashqariga chiqding, xavotirlanding, mukofot ham ortadi. Xo'pmi? Okrukka qo'ng'iroq qil. Albatta, albatta. O'zingni farishta qilib ko'rsatma.
Mishqa. Ha, yaramas. Qo'y, o'yinlarni to'xtating, eshikni ochish kerak. 5 daqiqa. Askarchi, uning quroli bor. Aytganlarni bajaring. Ko'zimdan yo'qol. Asker, o'zing ochaver. Jonga tegdi. Menga qara. Atrincha kimas? Muammo kerak emas. Muammo o'zi keldi. Baskol sportchi. Ha. Bu bizni qo'mondonimiz-ku. Nima, harbiydan qochganmisan? O'zing komandirdan qochgansan. Endi ko'chada pul topmoqchimisan? Bu yerda qoidalar boshqacha. Asker, nima qilyapsan? Hozir ko'rasan. Voy, abla. Voy. Thank you.
Kutilmagan sovg'a. Василий Михайлович. Василий Михайлович. Qattiqroq, qattiqroq. Shu bilan tugadi deb o'yladingmi? Senga o'xshaganlarni sog' qo'ymaymiz. Oho, mukofot uchun kurash. Bo'ldi, la'nat, raqs ketish. Qana billah. Ana shunday. Qana ke. Ah, yuzini bo'yab qo'y. Bo'l. Mana. Qo'yar. Raqs ketish. Ah, qana. Qani bo'l. Bu yoqqa kel, mana senga, mana senga. Mana. Kim boshlig'iligi ko'rinib turibdi? Bo'ldi, endi buni tugataylik. Vasiliy Mikhailovich, sizni ham 15 yilga qamashadi. Sizning yoshingizda bu o'lim degani. Nahotki zavod shunga arzisa? Ya bunday. Hozir chiqib, hujjatlarimga imzo cheksangiz, bu go'zalga qo'l tekkizmaymiz. Vasiliy Mikhailovich bag'ri tosh odam ekan. Yig'lama jonim. Onu qo'yib yubor. Qurolni tushiring. Vasiliy Mikhailovich, nima bilan tugashi ma'lum-ku buni. O't ochishni keragi yo'q. Amaki, qurolga ehtiyot bo'ling. Keragi yo'q. Ehtiyot. Qol. Qimirlama. To'xta. To'xta. Rahmat. Senga nima kerak? Tushur. Sen kimsan? Nikita. Bu seniki emas. Bu otamniki. Bo'lishi mumkin emas. Nikita? U senmi? Menga qara. O'shanda bobong bilan g'oyib bo'lding. O'ylabmizki. Aybim yo'qligini tushungandirsan, ha? Bilaman. Ombor qayerda? Qanaqa ombor? Nikita, nega? Qurol ombori. Ular kimligini yaxshi bilasan. Yo'q, sen aqldan ozibsan. Sen otangga nima qilishganini esla. Gapir. Senga aytmayman. Aytasan. Hammamizni yo'q qilishadi. Jinoyatchilar, politsiyachilar barchani jazosini oladi. Qurol qayerdaligini bilaman. Politsiyada ishlaganman. Tergovchini yordamchisi edim. Tasodifan qurol olib ketayotgan yuk mashinasini to'xtatdik. Surishtiruv o'tkazayotgandik. Dalillarimiz bor edi. Bir oydan keyin u g'oyib bo'ldi. Ishni esa yopishdi. Meni chetlatishdi. Ahmoq ayol. Odamlarga shunday munosabatda bo'lasiz. Meni kuzatish uchun kepsanda. Sizni yo'q qilaman. Bo'ldi. Bu nima, qasosmi? Adolat. Nimalar deyapsiz? Ular qanday odamligini tushunmayapsizmi? Og'iz ochishim bilan oilamni yo'qotardim. Ularni hech nima to'xtatolmaydi. Ana undan so'ra.
Kızıl iştahı yetkizipti de. Ularını sen çakırdı mı? Çakırdım. Bunun imkanı yok. Ular daim özleri keledi. Bu kim? Sen izleyen adamlar. Ular kim böldü? Polkovnik Yevuşov tezkor tadbir o'tyapti. Siz qayerdansiz? Yuqoridan. Ha. Sizga ham yetkazishdimi? Sen bunga aralashma, Nikita. Otang uchun bu yomon tugadi. Aloqa o'chirilgan. Madad kishilarni chaqir. Dadam askar edi. Ha, sen kimsan? Vasya amaki. Oddiysiga o'xshaydi. Ochsa bo'ladi. Ichkariga kiramiz hozir. Sanya. Ularni quroli bor. Tashvishlanmang, hal qilaman. Hal qilaman. Nega oldinroq qilmading? Kattalarga ham aytmagandirsan. Qo'ng'iroq qil, hal qil dedim. Aleksandr. Zavodning ulushini xohlaysizmi? Ular tizimga kirishdi. Xayrli tun, zavod ishchilariga. Bu yerda nima bo'lyapti o'zi? Kim tushuntiradi? Xayrli tun. Biz nishonlayapmiz. Kelishuv muvaffaqiyatli yakunlandi. Siz o'zi kim bo'lasiz? Siz kim bo'lasiz? Zavod egasining vakili. Yangi egasini. Bu qonga bo'yalgan do'stlar kim? Aksiyadorlarmi? Bu san'atkorlar. Qo'shiqchilar. Direktorni ko'rmoqchimiz. Menga qarang, savollaringiz tugamayapti. Guvohnomangizni marhamat qilib ko'rsatsangiz, iltimos. Balki buyruq ham bordir. Yo zavodni qo'riqlash shartnomasi, yo boshqa hujjat. Aleksandr Vitalich. Bu yerda nima bo'layotganini tushuntirarsiz, iltimos. Xo'sh, janob artistlar, hujjatlar bormi? O'rta boshliq, biz oddiy halol artistmiz. Nom bilan choy uchun qo'shiq aytamiz. Joyingga o'tar. Biz qo'shiqchi, qo'shiqchi bu adolatsiz dunyoda jarchi atrofda esa g'allayon biz ko'tardik, isyon bu adolatsiz dunyoni biz qamarlama. Ey quroli tushar. Otsang qamalasan. Odamlaringni olib bu yerdan yo'qol.
Hoy, yigitcha. Ayakka. Jinursun. Nega qarshilik qilding? Aytganini bajarish kerak edi. Tezda bu yerdan keting. Vaqt yo'q. Yana kelishadi. Darvoza yopiq. Tunnel orqali qaytasiz. Biz hali tugatmadik. Direktorni ushla, imzo cheksin. Texnikni ham top. Mahluqlar. Demak, qurol bo'lmaydimi? Shuni hal qildingmi? Yigitlar tinchlaning. Bu kutilmagan holat. Shunaqasi bo'ladi. Ishni tugataylik, xo'pmi? Lanati! To'xta! To'xta orqaga dedim. Bu meni zavodim. Direktor imzo qo'ysa ketamiz. Bajar. Senga nima dedim? Bizni aldading. Qurol tashlang. Qurolni tashlang. Hozir bunga javob berasan. Qurolni tashlang. Yeb sotmay bu yerdan ketish kerak. Qurol tashlang. Aytaman. Nafas ol. Tinchlan, qurol tushir. Hozir eng muhimi odamlarni olib ketish, to'g'rimi? Ha. Ha, odamlar chiqaring. Bog'langanlarni ozod qiling. Ikkinchi chiqda avtobuslar bor. Tunnel orqali ketamiz. Ular bilan ket. Bu odamlar kim? Ortimizda kim bilan ishlayapsan, tulki? Ha? Bu zavodning haqiqiy egalari. Qolganlar bilan borib, avtobusga o'tiring. Buyruq berma, o'zimiz hal qilamiz. U keladi deb o'ylaysanmi? Keladi. Boring. Uzr, yigitlar. Vaziyat o'zgardi. Biz bu yerdan ketyapmiz. Bo'l, bo'l, bo'l. Василь Михайлович,
Tezda. Tez. Yani kim o tatışını haklaydı? Ya Hudayım uzun sakla. Ya Hudayım şakkat kıl. Uzun panahın dastıra. Uzun sakla. Haklavçiler bolmasa. Kurallarını taşlayamaz. Onlar başka avtobustan çiçin. Salam Vasiliy, bu yoqqa kel. Qo'llaringni tushir. Nega hamkorlarni aldading? Tunnel yopiq deganding. Bu hamkorlikmi? Men uchun shunday edi. Omborimga kim kirdi? Odamlar nomborga jo'nat, hududni tozalang, bajar. Nega jim turibsan, Vasya? Kutayapman. Bobojon, kechiring. Hozir bora olmayman. Muhim ishim bor. Qanday ishing borligini bilaman. Otang buni ko'rmagani yaxshi bo'ldi. Bobo, nega bunday deyapsiz? Axir askarman. Askar o'z uyini himoya qiladi. Himoya qiladigani bo'lmasa, u jinoyatchi. Buni o'ylab ko'r, Nikita. Mayli. Ama sen yükledin mi? Getiver. Bir kutur. Yani kaçı vakit? 15 dakika. Canaplar. Bir merte sorayım ben. Hocumla kim iştirdi? 10 saniye verin. Kim aytsa tirik qoladi. Vaqt ketdi. 1 2 Siz rahbarga o'xshaysiz. Yigitlar menga qarab Janob bosqinchilar. Orangizda mushlashishni xohlovchilar bormi? Yaralangansan.
Hoş. Meni xeyran qoldiringchi. Bitten o'tar, o'tar, o'tar. O'tar. Qo'lini yechib yubor. Qizlarga o'xshab urishyapsan. Nima, harbiylarni shunga o'rgatishadimi? Ha? Shundaymi? O'tir. İkinci guruh. Nima bo'ldi? Qabul. İkinci guruh. İkinci guruh, nega javob bermayapsiz? Tapshiriq tushunarlimi? Xuddi shunday. O holda olg'a. Nikita, bilgandim. Rahmat. Komandir. Seni vijdoning qiynaladimi hech? Urushga o'xshayapsan. Qo'llari yechilganlar qolganlarga yordam bering. Endi nima qilamiz? Sen yaxshimisan? Hamma tez hovliga, avtobuslarga. O'zingni ehtiyot qil. Bo'ling, tezda, tezda, tezroq. Bo'la qolinglar. Ehtiyot bo'l. Arada. O toç. O'ldir ablaqni. Ko'rdim. Bu yoqqa, ortimdan. Tezda, tezda, tezda. Tushundim. Ketyapman, oldinga. Ko'rdim. Bo'l, bo'l, bo'l. O toç.
O't och! Граната! Йот! Йот! Артымдан, артымдан! Кордап! Отач! А, бля! Джинурсан! Ланата! Нишан! Аскер тегма, унге тегма. Кордым, алға. İşleyemez. Ne getirip sen? Ketish kerak. Vaqt yo'q. Men qolaman. Jinnarsan, yana bitta qahramon. Nega? Do'stlarimni o'ldirishdi. Do'stlar emish. Nima? Mayli, men ham qolaman. Shunga arzir. Uni ham himoya qilish kerak. Bor, ketaver. Nima qilyapsan? Boshqa choram yo'q. Eşik. Kurdum. Yakka. Asker! Acın ursun. Ablak! Öldürmen onu. Kurdum, kurdum. Gittik. Alga. Граната! Корыш чекленген. Ихтият бол.
Grek tekşer. Korma yapma. Hiç kimi yok. Nişan! Aldın da! Cinursun! Ablah! O zeynikine! Kostya! Cinursun! Hemen ardımdan, taşkarı gel, tez de! Kim var? Nikita, sen misin? Tri misin? Ehtiyat bolin, ota çeyin. Viktor aldın gel. Ota aç. Tez tez aldın gel. Yanıge bar, tez rak. Bara ver, tez tez. Alga yakın rak. Ehtiyat bol. Ana bol bol işleyemez yigitler. Aylanıp otamaz. Bu içkarı da nişan. Yigitler uçanı. Kımırlama. Rolünü taşla. Sen kıyadan payda buldun. Yaşa deyip çakır. Senin işiyim ha? Ahırıgı yetmegen. Üçüncü cehan oruşunu iştirdin. Seni kolge almak çeydim. Sen şart basan ku. Kolge çüşmez adam. Kolge kereyim ha?
Ama bulmaydı, buluşamaz. Menga bunday odamlar kerak. Gap buldamaz. Nima xohlaysan? Adolat. Adolat. Kim hukm o'qiydi? Senmi? Sud bo'lmaydi. O'ldiraman. Menga yoqyapsan, askar yasha. Nikita, sen yaxshimisan? Ketdik, ketdik, ketish kerak.
Men qolaman. Yordam ber, o'zim ko'tara olmayapman. Sizni hibsga olishim kerak. Nega? To'g'ri qilyapsan. Opa. Noto'g'ri. U bizni qutqardi. U jinoyatchi emas. Tur. Yo'q. Nikita, nega endi? Nima tushunmayapsanmi? Tur, vaqt oz qoldi. Ketishimiz kerak. Bu yerda qola olmaysan. Qolsang seni o'ldirishadi. Shuning uchun kelgandim. Qochish jonga tegdi. Askarman axir. Я накормленный кровью, наломал дров, дом кровный не помню. Ведь у меня приказ стоять ровно, так чтоб ни один мой мускул не дрогнул. Жизнь, как подстреленные штаны, подстреленные товарищи, разговоры, что мы не доживем и до завтра. Смерть придет к нам внезапно, и меня зря ждет дома семья. Я солдат, если мог бы, то выбросил я. Русча рейд.